Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Dispetching kursimizning Amazon'dan yük olish darsining navbatdagi bosqichi bu trips bo'limida bo'ladi. Ya'ni avvalgi darsimiz load board haqida bo'lganida yükdagi filtrlar, yük olish tartibi va qonun qoidalari va bookinggacha bo'lgan holatlarni tushuntirib o'tdik. Yük olingandan so'ng bizga yük tripsda ko'rinadi. Mana quyidagi turgan yüklar hammasi booked, ya'ni olingan yüklar bo'lib, upcoming da bizda ko'rinadi. Upcoming dagi yüklarning driverlari bor. Mana hozir biri haqida ma'lumot berib o'tamiz. Quyidagi yük haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, bu yük aslida Teterboro, New Jersey dan Jeffersonville, Indiana ga ketayotgan yük bo'lib, yük provided, ya'ni bobtail holatdagi yük. Bunga Amazon o'zi bizga trailer taqdim etadi. Biz trailersiz kelamiz bu yukka. Yuk solo driverga olingan, ya'ni yakka tartibdagi driver bu yukni bajaradi. Yukning masofasi 751.7 mil, ya'ni bunga Amazon berayotgan vaqt 17 soat va 16 daqiqadan iborat bo'ladi. Yukni pick up vaqti 9 am da yukka check-in qiladi driver va 10:30 AM da, ya'ni AM deganimiz ertalabki tushlikgacha bo'lgan vaqtlar Amerika Qo'shma Shtatlarida AM deyiladi. 12 dan so'ng bo'lgan vaqtlar, tushlikdan keyingi vaqtlar PM deyiladi. Ya'ni bu 9 AM dan 10:30 AM gacha bo'lgan check-in va check-out vaqtlari. Keyingisi yuk, ya'ni preloaded trailer. Mana bu qora dumaloq shakldagi narsa, bu aslida loaded trailer, ya'ni yuk yuklangan holatda. Buni ichi bo'mbo'sh dumaloq bo'lsa, bu empty trailer degan ma'noni anglatadi. Biz hozir yuklangan trailerni olamiz. Yukni traileri mavjud, bu V570-945 AZNG degani, bu Amazon traileri, bu Amazonga tegishli bo'lgan o'zining shaxsiy traileri va yukning eng qiziq tarafi yuk ready for pickup degan yozuq chiqqan, ya'ni yukni yuk olishga tayyor, yuk yuklangan, tayyor turibdi, driver kelib yukni olib chiqib ketishi mumkin. Mana bu yerdagi report delay degan punktimiz, bu yukka agar biz kech kelsak, 9 AM da emas, masalan 10 AM da kech kelayotgan bo'lsak, bizga darhol avvalgi darsimizda o'tganimizdek notification keladi. Notification mana bu email orqali bizga keladi va notificationga kirib yukni resolve qilamiz. Bu yerda report delay bo'limida mana bu yuk load number orqali tanlab stop, ya'ni Amazon facility'ning o'zining qisqartma shakli bu. Teterboro, New Jersey facility'ning nomi MMU9 arrival. Arrival shu yukka kelayotgan jarayon. Select the delay reason, ya'ni quyidagi bo'lgan sabablarni ko'rsating. Bo'lishi mumkin bo'lgan sabablar sizning o'zingizning vaziyatingizdan kelib chiqqan holatda tanlaysiz. Bu ob-havo bo'lishi mumkin. Bu mana weather, ob-havo bo'lishi mumkin, trafik bo'lishi mumkin. Amazon schedule error, Amazon sistemasi aslida noto'g'ri ko'rsatyapti, biz vaqtida kelyapmiz degan sababni belgilashingiz mumkin. Yoki career accident, yo'lda baxtsiz hodisa, kimdir trakni turtib oldi degan sababni ham ko'rsatish mumkin. O'zingizga to'g'ri kelgan sababni tanlab Amazonga delay berasiz. Ya'ni qancha vaqt, necha daqiqa yoki soat kech qolayotganingizni Amazonga aytishingiz kerak. Agar buni aytmasangiz, Amazon driverga ham qo'ng'iroq qiladi va sizning performansingizga ta'sir qiladi. Amazonda ishlash o'ziga xos bir uslubga ega va juda ham bir ehtiyotkorlik choralarini talab qiladi. Shuning uchun biz performansni saqlashga har doim harakat qilamiz. Mana shundan so'ng o'zingizga kerak bo'lgan vaqt sabablarini ko'rsatib submit qilsangiz, siz delay bergan bo'lasiz. Keyingisi, bu yuk mana shu sanadan olinib, mana shu vaqtdan olinib, check-in va check-out qilinadi va delivery'ga keladi. Delivery ham solo driverga berilgan 17 soat 16 daqiqa ichida bo'ladi, lekin yana bir narsasi power only bo'lgani sababli driver sal vaqtliroq ham kelsa hech narsa qilmaydi, shunchaki yukni drop off qilib tashlaydi xolos, ya'ni trailerni drop qiladi Amazon facility'siga.
trailer required bo'lsa, bu live unload bo'ladi, o'z vaqtida kelish kerak bo'ladi. Bu appointmentlar haqida yuqoridagi darslarimizda gaplashib o'tganmiz. O'sha darslar sizlarga Amazon'dan yük olish vaqtida ham juda ham az qotadi. Undan keyingisi esingizda bo'lsa, check-in'ga kelganida pickup instruction'da mana shu pickup number'lar bor. Shularni sizlar driverlarga taqdim etishingiz kerak. Bu upcoming'dagi yüklər haqidagi ma'lumot. Driver upcoming'dagi, ya'ni yükge kelganidan so'ng check-in qilishi bilan yük in transit'ga o'tadi. In transit'dagi yüklər bu check-in qilib olib chiqib ketilgan, ya'ni manzilgacha bo'layotgan jarayonni aks ettiradi bu in transit bo'limi. In transit'da driver soat nechida kelib, nechida olib chiqib ketgani, qaysi trailer orqali olib chiqib ketgani, trailer raqami, barcha ma'lumotlar bo'ladi. Va eng keraklisi, yuqoridagi darsimizda o'tganmiz, yo'lga beriladigan hujjat, bill of ladingni ham mana bu joyda driver kirgizadi o'zining mobil ilovasi orqali. Buni hozir download qilib biz yuklab olsak, bizga yukning manzillari qayerdan qayerga, necha pound og'irligi, commodity mahsulot nimaligi haqida yo'lga beriladigan hujjat ko'rsatiladi. Mana shu in transitda bo'layotgan jarayonlar, masalan, driver to'xtab qolsa qayerdadir ko'proq muddatga, Amazon darhol mana bu yerda notlar qoldiradi. Driver kech qoldi, nima bo'ldi, qayerda, o'shaning uchun biz driverlarni har doim ogohlantirib turib, bizga notification kelishidan oldin driverlar bilan har bir 20 daqiqa, yarim soat, 1 soat, 1.5 soat ichida xabarlashimiz turishimiz kerak. Buning uchun har bir dispetcherga biriktirilgan kompaniyalarga bog'liq, bir xil kompaniyalar, kichik kompaniyalarda updaterlar bo'lmaydi, bir xil katta kompaniyalarda updaterlar bo'ladi, ya'ni dispetcherlarning yordamchilari driverlar bilan har bir soatda muloqotda bo'lib update olib turadigan, ya'ni mana shu notificationlarni bartaraf oldindan bartaraf qilishga harakat qiladigan updaterlar bo'ladi. Mana shu in transitda bo'layotgan jarayonlar. Undan so'ng yuk manzilga yetkazilganidan so'ng history'ga o'tadi. History'da manzilga delivered, ya'ni delivery qilib bo'lingan yuklarning ro'yxati tushadi. Birinchi yukni book qilganimizda upcoming'ga o'tdi. Undan so'ng yukni check-in qilib olishga driver keldi, in transitga o'tdi va delivery qilib manzilga yetkazganida history'ga o'tdi. Mana shulardan iborat upcoming, in transit, history. Yana bir narsaga e'tibor berishingizni so'raymiz. Mana bu yerda canceled degan yozuv turibdi. Bu yuk Amazon'dan olingan bo'lib va lekin Amazon'ning mahsuloti tayyor bo'lmaganligi sababli yoki bir o'zining boshqa bir sabablariga ko'ra yukni cancel qiladi, ya'ni yukni bizdan olib qo'yadi. Lekin yukni olib qo'yganda Amazon'ning yana bir qulay tarafi, driver checkingga nechidir mil bosib kelganiga qaramay Amazon tonu to'laydi. Tonu degani truck ordered but not used. Ya'ni truckga buyurtma berildi, lekin truck ishlatilmadi. Buning uchun Amazon $175 tonu to'laydi. Driverlarga tonu oldik desak, ular xursand bo'lishadi. Mana bu darsimiz upcoming in transit history haqida bo'ldi. Amazon haqidagi darslarimiz yakuniga yetdi. Ularda biz o'rgangan narsamiz bo'lajak dispetcherlar uchun driver roster, undan so'ng performance, undan so'ng notification, load boardda qanday yuk olish va trips upcoming in transit history haqida bo'ldi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.